Assalomu aleykum qadrli obunachilar va menga obuna bo'lmayotgan ko'rayotgan do'stlar. Videoni boshlashdan avval sizlardan bitta narsani iltimos qolardim do'stlar. Kanalimizga obuna bo'lib, like tugmachasini bosib qo'yishni hamda kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldirishni ham esingizdan chiqarmang do'stlar. Bu yoqqa sekin-sekin bomba videolar chiqishni boshlaydi. Xo'sh. Bugungi roligimiz haqida gapiradigan bo'lsam, bugun sizlarga dunyoga mashhur bo'lgan multfilm Rio Multfilmi haqida Rio Multfilmining personajlariga kimlar ovoz berganligi haqida ma'lumot berib o'tishga harakat qilaman do'stlar. Unday bo'lsa videoni tomosha qiling. Chances, I don't care if I am fancy brighter. Yeah, yeah, yeah. How about